Mana shunga bizni Rustamga bir nikohlab qo'ymaysizmi? Mana shu o'zida bir ilmingiz bormi? Yo'q, bu do'ppiga ishonmang. Onlayn bir Bizniki faqat shu ashulachilikdan aka. Baxtli bo'lib ketamiz mana shu qiz bilan, Dilafruz bilan. Ikkovimiz Bu yerda bir baxtli. bo'ydoq yigitlar ham yo'q ekan, ha? Menga SMS yozmayapti. Erga tegmagan bo'lsa, menga teging deb. Ha, sizni bo'ydoq olmaydi-ku, bu yoqqa kirgan kampirda, ye. Yoshman men hali. 10 gulimdan yarimta gulim ham ochilmagan. Oho. Rustam, Rustam ham ishonib ketadi. Rustam, Labay. mana siz mani yaxshi taniysiz, ayting, yoshginamanmi? Ha, opa yosh. Agar yosh demasangiz ham bir kalta etayda qolib ketasiz-da.